davom etamiz. Turizm bilan bog'liq transport xizmati bozorini rivojlantirish. O'zbekiston turizm transport uyushmasi tomonidan ayni mavzuda davra suhbati o'tkazildi. Shu yo'nalishda faoliyat yuritayotgan tadbirkorlik subyektlari uchun tashkil qilingan tadbirda sohadagi mavjud muammolar, ularning yechimlariga qaratilgan loyiha tashabbuslar muhokama qilindi. O'z navbatida turizm bilan bog'liq transport xizmati bozorini rivojlantirish bo'yicha tadbirkorlarning taklif va tavsiyalari ham inobatga olindi. Dastlab iki faktga e'tibor bersak, 2022-yilning birinchi yarmida 5 milliondan ortiq aholi yurtimiz bo'ylab sayohat qildi. Ichki turizm yo'nalishidagi sayyohlar soni yil so'ngigacha 10 million nafarga yetkaziladi. Xorijlik turistlarning tashrifi borasida ham o'sish tendensiyalari kuzatilyapti. Masalan, 2022-yilning birgina iyun oyida chet eldan 500 mingga yaqin sayyohning tashrifi kuzatildi. Albatta, turizm tarmog'ida bundan-da salmoqli natijalarga erishish mumkin. Muhim shartlardan biri mavjud infratuzilmani yanada yaxshilash. Masalan, sayyohlar uchun ko'rsatiladigan transport xizmatlari. Hisob-kitoblarga qaraganda, bugungi kunda turizm transporti tarmog'ida 479 ta tadbirkorlik subyekti faoliyat ko'rsatyapti. Davra suhbati esa 80 ga yaqin ana shunday ishbilarmonlarni jamladi va biznes egalari o'z faoliyatida duch kelayotgan yoki sayyohlarning e'tiroziga sabab bo'layotgan masalalarni ma'lum qilib, ularga o'z yechim va takliflarini aytdi. Uchrashuv asosiy bir maqsadiga qaraydigan bo'lsak, o'sha turist kelar ekan O'zbekistonda harakatlanish jarayonida bu transport tizimi bir bog'lovchi sifatida aeroportdan tushadi, transportda mehmonxonaga boradi, mehmonxonadan chiqadi, transportda madaniy meros obyektiga boradi. Umuman bu turizmni bir ajralmas qismi, o'sha zanjirda eng kerakli qismlardan bittasi. Lekin shunga qaramasdan bu yo'nalishda bir qator muammolar, umuman rivojlanish bo'yicha bir takliflar yig'ilib qolgan ekan. Mana bugungi tadbirda guvohi bo'ldik, bir qancha masalalar ko'tardi. Endi hammasi ham juda ham bir muhim masalalar, yechimini topish kerak bo'lgan va o'sha masala bir muammo yechimini topganda sohani rivojlanishiga xizmat qiladigan masalalar. Endi ulardan juda ham bir muhimi turistlarni bir e'tiroziga sabab bo'ladigan bu o'sha Bo'stonliq tumaniga mikroavtobuslarning qatnovini yo'qligi. Aytaylik, Bo'stonliq tumanini rivojlantirish bo'yicha bir qancha qarorlar bor. Yangi-yangi aytaylik mehmonxonalar, dam olish maskanlari qurish bo'yicha, lekin u yoqqa oborish bo'yicha bu masalani ham bir yechib ketishimiz kerak bo'ladi. Mas'ullarning so'zlariga ko'ra, turizm transporti sohasini rivojlantirishga turtki beradigan muhim takliflar albatta amaliyotda o'z aksini topadi. Soha ishbilarmonlari bu boradagi yengilliklardan tez orada bahramand bo'ladi. Albatta, turizm transportini rivojlantirish mahalliy va xorijiy mehmonlar sonini oshishida muhim ahamiyatga ega ekan, bu sohadagi mavjud masalalar ham qancha tez yechim topsa, shuncha yaxshi. Davra suhbati ana shu maqsadga xizmat qiladigan platformaga aylandi.